O'zbekiston Respublikasi fuqaroligidan chiqish uchun fuqarolarimiz doimiy yashab turgan joylardagi ichki ishlar organlariga, chet davlatda yashaydigan fuqarolarimiz O'zbekiston Respublikasining xorijdagi konsulligi muassasalariga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Ularda fuqaroligidan chiqish uchun 18 yoshga to'lgan, muomala layoqatiga ega bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari O'zbekiston Respublikasi fuqaroligidan chiqish uchun murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Ular O'zbekiston Respublikasi qonunida belgilangan tartibda hujjatlarini taqdim etgandan so'ng ushbu hujjatlarni ko'rib chiqish muddati 1 yildan kechikmasdan O'zbekiston fuqaroligidan chiqish tartibi ko'rib chiqiladi.